Diydor teatriga ГРВМ, короче, spektakl ko'rgani. Shunaqa ekan. Toner olib yuzimni anaqa qilib olamiz, makiyaj qilamiz hozir sizlar bilan. Umuman olganda, tez tayyorlanishimiz kerak. U yoqda bizaga четкий spektakl qo'yib berishadi. Debyutda anaqasidan ketyapmiz. Chaqirishgan. Man Gabrini ishlataman. Gabrini. Короче, ну, Pussy ham bor. Gabrini qulayroq menga. Или yaxshiroq anaqa geli yaxshiroq deb o'ylayman Pussydan ko'ra. Ну, vahima qilmaymiz, shunaqa qoshlarim ham bor. Qoshim mana. Keyingisi kushon. Unda mana bu, короче, shu olmasli kushon. Buni уже ko'pchilik biladi или ishlatadi ham manimcha. Короче, kushon tayyor. Buni qo'rqib ketmanglar deb tez-tez o'zim qilib oldim. Undan keyin bo'lsa biz o'zimizni tagiga konsiler ishlatishimiz kerak. Ну, har doim ham bunaqa konsiler ishlatavermayman. Mana brendi. Unaqa taniqli brend yoki вообще Rare Beauty yoki Charlotte Tilbury deyolmayman. Ну, нормально, нормально. Tezroq tarqatib yuboraman. Vohikidek qilib basharamni oqartirib oldik. Endi rang berishga o'tamiz. Undan oldin подводка da xol qo'yib olaman. Bilmayman, o'zi tint surib olsak ham bo'lar ekan labga. Sheglamdan 01. Короче, labga tint. Sheglamdan. Rotan румяна qo'yib olamiz. Bunaqa 41-23 anaqasi rangi. Keyin 02 mana shunaqa anaqa nima, bronzer или bunaqasi burnimga. O'zim qo'rqib ketmasligim uchun ham chizib olamiz. Или keyin buni mamitga qo'ysa ham bo'ladi konsiler qilib. Но, man mamitimga ham ozgina chizib yuboraman. То, что oqaradida. Tayyor bo'lgan yuzimizni endi tarqatib olamiz. Man buni teparoqqa qilib tarqataman, man buni pastroqqa, chunki ikki xil surib qo'yibman. Face tayyor, mana ozgina румяна ko'payib ketibdi. Kamaytirdim. Nima? Ozgina anaqa bilan. Короче, tushundinglar. Undan keyin bularni hammasini fiksatsiya qilish uchun сухой lardan foydalanishimiz kerak. Man bu кисточка ni bilmayman, makiyaj qilganimda olganman. O'sha boya shuni ishlataman, shuni yoqtiraman, bilmayman. Даже кисть lamini alishtirganman. Ну, baribir shuni yaxshi ko'raman. Bizda bunaqa och pushti. Или anaqasi ham, pigmentatsiyasi ham вообще och. Ну, o'shaning uchun man xohlayotgan makiyajga judayam shu to'g'ri keladi. Давайте qoqib yuboramiz ozgina. Нормально qoqamiz. Ну, pigmentatsiyasi judayam kamda buni. O'zim bunaqa qilarmidim, bilmayman, man har doim shunaqa qilaman. Bu safar mamitimga ham qo'shib ko'rdim. Aytganimda judayam kam, mana bilinmayapti. Ну, man buni просто anaqa qilib turish uchun-da bu. Nima deydi? Ro'mol bilan makiyaj qilish judayam azob ekan вообще. Ну, нормально. Endi labga qaytishimiz kerak, типа lab qilishimiz kerak. Ketdi. Labimda qolgan rangga bunga tint surib olamiz. Короче, shunaqa tint. Желешка li. Shunaqa. Uni ustidan shunaqa asal plamper. Plamp mana yozilgan. Ну, mana shuni kimdir surishni bilmas ekanda, вообще ko'pchilikda ko'rdim. Mana. Mana shu qism uchun, tepasi bu yoq uchun. Понятно. Короче, mana shu pudram bilan yuzimizni anaqa qilamiz. Nima? Tushundinglar-yu. Pudra suramiz. Bu cherry rangini yuzim hamma qismiga suramiz. Olib turib ochasizlar-da. Давайте, mana shundoq. Beradi shunda. Tushundinglarmi? Keyin buni burnimga, botimga или mamitimga ham ozgina ishlataman. Bu qolishi kerak ozgina. Undan keyin biz mana buni ham ishlatamiz. Bilmayman, man bitta pudra anaqada ishlataveraman, lekin ko'pchilik alohida alohida qilib qo'yish kerak deyishadi. Короче, not bu, bilmayman, manga sovg'a qilishgan buni вообще-то. Buni pushtirangi bor, mana bu pushtiroq rangda endi. Короче, bundan pushtiroq, narigimdan pushtirang. Ko'ryaptimi? Yuzimdagi pushti emas, uni pushtirang. Buni anaqa ko'zingizni tagiga sursangiz, sal anavi ko'zni rangini, qorayganlarni ochib beradi. Yonimda свет bor navadosiga. Ko'rdinglarmi, mana buni farqi, buni farqi, ko'rasizlarmi? Shunaqa. Bu, короче, yuzda baking deyishadi, adashmayotgan bo'lsam, shunaqa bo'lishi kerak. Yuzda qolishi kerak, нормальный qolishi kerak или ortiqchasini sidirib tashlaymiz keyin. Keyin bu qismga. Shunaqa qoladi. Или labim плампер yondiryapti, olamiz uni. Пламперni ham olamiz. Yani boshiga olib kelinglar, katta bo'ldimi yo'qmi? Men o'zimga har doim katta bo'lgandek tuyuladi. Buni нормально achishtiryapti. Давайте. Bilmayman, mana bu nima brend? Nima bilan Miss Stacy. Shuda hozir labimizni kombo qilamiz. Mana to'q jigarrangini olib olib, shotiga qo'yamiz hozir. Labga forma berib oldik. Endi bu to'q turishini yoqtirmayman men, ozgina ochartiramiz. Onajon, nega bunaqa soatlab o'tirasan? Siz shuncha ishim bor, shuncha ishim. O'tiraman-da shuning uchun. Keyin mana bu jigarrangirog'ida olamiz. Buni surishimiz kerak. Bilmayman nechinchi nomer. 761 ekan. Короче, Miss Stacy. Buni surib olamiz. Tayyor bo'ldilar. Endi bunga yo mana bu qip-qizilini, yo вообще-то Sheglamdan, Sheglam, mana Sheglamdan qip-qizil pomadam bor. Shuni suramiz. Ну, o'zi tint qo'yganman, lekin ну pushti tintda u. Mana bularni yesam ham u qoladi. O'shaning uchun surganman. Короче, unaqa zo'r ko'rinmayapti. Hali quyoshga chiqib ko'rsataman. Unda чётко ko'rinmaganimda rotdan блеск surib ketaman. Или buni ham jigarrangi bor edi, shuni ustidan qo'yaversa bo'ladigan. Mayli. Tarix uzun uni. O'shaning uchun men bu oildan qo'yib olaman. Lab tayyor, endi pudrani olamiz. Короче, uni katta кисточка bilan olib tashlash kerak. Olasizlar, yo вообще-то bunaqa qilib olsanglar ham bo'ladi. Menga mana bunaqa qulay. Bu yog'ini tepaga. Shuni ham tepaga. Короче, shuni ham tepaga. Sevimli tushmam shaklimdan или anaqasi ham zo'r вообще-то. Ну, tush surmayapman hozir kiprigimni o'stirayotganim uchun. Ko'ra olishinglar mumkin. Qiz bola baribir o'ziga qarasa ochiladi. Пока-пока. Короче, makiyaj tayyor bo'ldi. Endi kiyim almashtirib olamiz. Hali ko'zimga serum surmaganim уже bilinyapti, qanaqadir mana shunaqa deb o'ylayapman.